Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bu Toshkentdagi Erkin postdagi magazinimiz. Orientir Teshik ko'prik bo'ladi. Bu tomon ipodromdan kelish bo'ladi. Bu tomon vohaga ketish bo'ladi. Ipodromdan 3 kilometr o'tgandan keyin o'ng qo'lda yo'l yuzida keladi mana. Motosalonimiz. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bu Toshkentdagi magazinimizda ham bor. 150 motor bor, 200 motor bor, samosval, kabinali, без kabinali. Bizda motorlar 26 million so'mdan boshlanadi, 39 million so'mgacha. Hamma motorlarimiz ramalar 10 ga 5 profildan qilingan mana. 10 ga 5 profil juda ham qalin, o'zinglar ko'rishingiz mumkin. Qishda rollarimiz isiydi, bortlarimiz 1.30 ga 220 lik. Balandligi 80 sm. 1,5 tonnadan 2 tonnagacha yuk olaveradi. Hop, motorlarimiz mana tang qismlari, tiyagalargacha bor. Orqasi yuksak holatda sakramasligi uchun. Xohlagan odamga motorol balon, xohlagan odamga Damas balon qilib beramiz. Kimga qaysinisidan kerak bo'lsa, Telegramda yozsanglar, rasmlarni narxlarini tashlab beramiz, mana samosvallar. Insholarimiz ham katta hamma. Nomerlarni qoldiramiz.